السلام عليكم. مرحبا يا حسان، بخروب لستان. أنا إكي ورلم تاكبر كوريدي مغازندان بوسو بولد بيتاسني ويلدردلا 5000 دولار ويلدردلا بيتاسني 8000 كيستلا قموخسوز بلوب خوجي أنا قولدم شوكات مرزايفكا إندي بل مراجعتمني يتكزنلا وزيز مراجعت كلديزم وزيز مراجعت كلديزم مرزايفنا ويرتوال قبول خانا سيلي بلدم إكي ماتا تلفون قلدم تلفونم نهيش 15 kunga bir oyga so'raymiz dedilar, so'ramadilar. Hech kim ham so'ramadi. Nima javob bo'ldi? Javob vobshe kelmadi. Telefonlarni o'chirib qo'ydilar. Buxorodan hech kim telefon qila olmadi. Chunki ayrimlar internetda yozyapti, mana virtual qabulxonaga murojaat qildik, javob kelyapti deb aytyapti. Hatto chet elda yashayotgan muhojirlar yashayotgan muxolifat faollari yozyapti. Yozdik, javob oldik deyishyaptida. Yo'q, biz javob ololmadik. Javob ham ololmadik. Telefonimni ham olmadik. Yozdik ham javob kelmadi. Nimani yozdingiz va nimani xohlayapsiz endi? Ana shu Shavkat Mirziyoyevga yozdim, telefon orqali gapirdimki, o'g'illari bilan ana shunday qildilar, qaroqsiz qoldim. Yordam beringlar menga. Yuritdilar, yallo qilib mani bolalarimni bittasini o'ldirdilar, urib hamma joyi ezilgan, ana rasmga ko'ring, ishonmasangiz bittasini 8 yil qamadilar. Nima endi, nimani xohlayapsiz endi? Yangi O'zbekistonning yangi rahbariyatidan nimani xohlayapsiz, nima qilsin? Shavkat Mirziyoyevni oilam bilan, qarindosh urug'larim bilan shunday nima qilaman, kes saylovga ovoz beraman. Faqat iltimos, iltijo qilaman, mana xo'ja onani bir marta so'zimni eshitsinlar, o'g'limni chiqolsinlar. O'lgan o'ldi, 5000 dollarga mani o'g'limni o'ldirdilar, bittasini 8 yil qamadilar. Hech narsam qolmadi, narsalarimni olib ketdilar bolajonim. Kiyadigan ko'ylaklarim, patinkam oyog'imga yirtilgan, yetta nabira. Bir o'zim pensiyaga yashayapman. Men xohlaymanki bu Rahimjon o'g'limni chug'urishlarini 2 yil 3 oy olib tashlabdilar 8 yilga. Rahmat u kishiga. Lekin iltimos, iltijo qilamanki bolajonimni chug'ursinlar. Bu haqsizlik belgi bergan. Bir buxgalterga 8 yil berolmay, akasi ukasi direktori deb ukasini o'ldirib akasiga berolmay. Bu qaysi qonunga bor? Iltimos qilaman Shavkat Mirziyoyevga ki mani bir martayam bir tinglasinlar.